O'zbekistonda yangilik, endi eski tomlarda vaqt o'tdi. Nimasi yangilik desalar, endi do'stlar, 25 metr ustunsiz qilib beramiz deyishyapti. Eng qizig'i buni shunday, ya'ni ustani chaqirib turib, отдельно шуруп olib ber, miq olib ber, сварка apparat olib kel, сварка olib kel, unaqa narsalar bo'lmaydi. Hech qanaqangi boshingiz og'ritmaysiz, bitta pulini berasiz, chiroyli qilib qilib berishadi. Shu joyimiz общий 1000 kvadrat bo'ladi. Endi to'liq ma'lumotni Iqbol akani olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum Iqbol aka, assalom. yaxshimisiz? Yaxshimiz, Yaxshimisiz? yaxshimiz. Charchamang, Xudoga Rahmat, shukur. Allohga shukur. Ha, Iqbol aka, qarang aka, hozir konteyner profildan tom yasashni уже hamma bilib bo'ldi. Bilyapti, Andijon ha. masakasini bilib bo'ldi. Xo'p, aka, sizlarni boshqalardan ustun tomonlari nimada? Necha yillik tajribaga egasiz? Xudo xohlasa, bu ishni mana 20 yildan beri qilyapmiz, Alloh nasib qilsa. Biz akalarimizdan o'rganganmiz. Uyda masalan biz 5 ta aka ukamiz, hammamiz shu ishlar bilan shug'ullanamiz. Bizni общий bizni qishloq, boshqa Asagan Qortepa qishlog'i shu temir mahsulotlar bilan shug'ullanadi. Masalan, katta-katta здания tomlarini, mayda oddiy uy tomlari bo'lsa ham, ha, nimalar anaqa Sun'iy stadion. Ha, sun'iy stadion, парник, shunga temirdan nimaki yasalsa, shuni qilamiz, Xudo xohlasa, Chiroyli qilib qilib kelyapmiz. Ha, buni boshqa haligi nimalar, buni eng afzalligi, biz uy egasiga borsak, yog'och olib kelaman, temir olib kelaman, miq olib kelaman deb, ha, сварка bilan topaman deb bosh og'ritmaydi. Hamma xizmat o'zimiz ichimizda. Masalan, электрод, bagertosh, material, hamma narsani o'zimiz qilamiz. Chiroqli uy egasini ma'qul topgan holatda bitirib berib turib, keyin bizga pul sanaveradi uni. Ha, pul sanaveradi. Demak, aka, qarang. Hamma yo'g'i ichida deyapti. Hozir батimiz, xo'p, 70 ga 13 dedingiz, 70 ga ya'ni 13. narigi xona bilan qo'shsa общий 1000 kvadrat. 1000 kvadrat joy bo'lyapti. Xo'p, bu pastroq ekan, tevaroq qilyapsizlar. Misol uchun, men здание ham, ya'ni kattaroq здание, tevaroq joy bo'ladi desa. A kran pranlar ham o'zlaringdanmi yo kelishilgan holatda bo'ladi? Ular kelishilgan holatda Ular bo'ladi. Masalan, kelishilgan holat. Ko'pchilik 5-chi, tushunmaydi. 6-etaj, 2-chi, 3-etajga tomini yopib ber deydigan bo'lsa, ularni asli kran xizmatlarini kelishilgan holatda bo'ladi. Endi o'zimizda kran nimalar yo'qligi uchun, o'sha joyni qayerda qiladigan bo'lsa, Samarqanddami, Qo'qondami, Toshkentdan qiladigan bo'lsa, o'sha yerdan kran topamizda, uni pulini kelishgan holatda qilamiz uni. Ha, kelishilgan. Ha, kelishgan holatda qilamiz uni. Xo'p, aka, qarang, bularini aytdik. Xo'p, 1 kvadrat deganda o'zi qanaqa tushuniladi? Tushuniladi bu бат ga. Ya'ni 1 kvadrat deganda tevasi boshqa, pasti, mana teva tomoni gapingizni bo'ldim, Iqbol aka, orqa tomoni baland kelyapti. Uchimdek ketyapti. 1 kvadrat qanaqa qilib hisob kitob qilinadi? 1 kvadrat deganda mana oddiy misol, mana shu yer mana 70 ga 13 joymi? Mana eni 13. Uzunasi 70. Bo'ldi, shuni kvadrati olinadi. Ha, yerdan hisob Shu ha, binoni kvadrati olinadi. Tomni kvadrati emas, masalan, Tomniki. tom bu yoqqa ketganda masalan 13 bo'lsa 13,5 bo'lishi mumkin bo'yiga qarab turib. Ularga hisoblanmaydi. Masalan, arkada qiladigan bo'lsak, 13 metr joyga 15 metr bo'ladi masalan. 15 metr, 16 metr arka chiqadi. Arkani 16 metrga olinmaydi. Ana shunda здания ni, ana shu binoni eniga, bo'yiga hisoblanib turib, shuni kvadrati olinadi. Shu Shuni shu kvadratga qarab kvadrati. kelishiladi. Ha. Xudo xohlasa, zo'r. Xo'p, aka, aytdik, xo'p, ustunsiz haqiqatan 25 metrgacha qilib beraverasiz. Qilib beramiz, Xudo O'rtada xohlasa. hech bo'lmaydi. Biz ustun qilyapmiz, ha. Xo'p, aka, eng asosiy savollardan, легендарный savol deydi. Ha. Loy bossa, lo'mboz bossa hech nima bo'lmaydimi aka? Aka, Xudo xohlasa, loy bosayotgan joylarni ham ko'ryapmiz, hammasini o'zimiz qildiryapmiz. Loy biz bosib bermaymiz, lekin loyni bosishga biz javob beryapmiz. Bosyapti, ko'taryapti, Xudo xohlasa. Hozir bu здание ham sex dedingiz aka? Ha, bu sex bo'lyapti, ha, ishlab chiqarish. Hozir o'rtaga mana ustun qo'yibsiz. Ha, o'rtaga mana ichki sarrob bo'ldi bu. Ichki sarrob sarrob bo'ldi. bo'ladi, Ha, buni endi haligi bo'lmasa shunda o'zi ham ko'taradi. Biz uydagasi sal nozikroqmi degan nimagida o'rtasi ichki sarrob tortib berdik. Shunga endi lombos qiladida, lombos qilib keyin tepasiga tunuka bosamiz. Ha, Xudo Promlastin, xohlasa. ha, promlastin. Tunikasigacha qilib beramiz. Tunikasini ham o'zimiz olib beramiz. Xo'p, aka, ha, misol uchun men sizga ish jarayoni ishingiz bitta. Misol uchun shu joyda aytaylik, hozir tunikaga qilib beryapsiz. A menga shiferga qilib bersam, qanaqadir oldinroq aytib berish kerakmi yo bitgandan keyin? Mabodo tepasiga men tunkaga sharoitim mundaroq deydigan bo'lsa, shifer bosaman deydigan bo'lsa, shiferga biz qo'yayotgan рейка larimizni размер i o'zgaradi xolos. Ha. Mana Uni oddiy, oldinroq aytib berish ha, kerak. uni oldinroq aytish kerak. Shifer qo'yaman desa, размер sal o'zgaradi. Nimaga siz bitta shiferga 3 qator рейка tortiladi-da, eski holatlarda ham. To'g'ri. A, tunikaga, профнастил ga har 60 santimetrga рейка tortib beramiz, профнастил. A рейка shiferimiz baquvvat bo'lgani uchun unga 3 qator рейка tortiladi. Ana shunga qarab oldindan masalan men shifer yopaman deydigan bo'lsa, shiferga qarab рейка tortamiz. A профнастил yopaman desa, профнастил ga qarab рейка ni tortamiz. Eng qalin nima qisqa masofasi 60 santimetrdan tortamiz. 1 metrda ya'ni. Ha. 1 metrdan. Yo'q, bir ana shu 60 santimetrdan tortib boramiz nima рейка ni. Ketaveradi. Ana shunga qarab ketaveradi. Yaxshisidan bo'laveradi. Demak, do'stlar, noto'g'ri tushuncha bo'lib qolmasin, ko'pchilik yozuvdi. Ya'ni men bitirib oldim. Shifer tomini qilib beramiz deyishadi, lekin bitgandan keyin qilib bermaymiz. Ya'ni biz unga mo'ljallamadi. Shunaqa tushunmovchilik bo'lib qolyapti. O'shuning uchun iloji bo'lsa do'stlar, uylarga yoki katta zdание, kattaroq tashkilotga qilmoqchi bo'lsalar, oldin tunuka yopasizlarmi yoki shifer yopasizlarmi, bir qator usta bilan maslahatlashinglar. Keyin eng asosiysi, ko'pchilik beradi. Mani joyimni orasini 2 metrdan yoki 1,5 metrdan oshirib yuboringlar deyishadi. Keyin tushib ketdi turib jalba qilishadi. Eng asosiysi usta bilan maslahatlashsalar, menimcha yaxshi bo'lsa kerak. To'ppa-to'g'ri. Qishdalik qor bosib, o'shunaqa narsalar o'shanda kuzatilmaydi. Endi masalan 150 mingdan deb turib kvadratni aytib turib, masalan mana har bitta firmani orasini 1,5 metrdan qo'yib yuborsa ham bo'ladi, masalan-da endi. Ha, uni ertaga masalan bu tayda odam ishlaydi, inson yuradi. Buni javob berishi bor. Ha, shunga qarab masalan 200 ming, 250 mingga aylanib ketar kvadrati deb o'zlaricha hisob kitob qilinadi-da, unda qilinganda imkon qadar shuni qanroq qo'yishga harakat qilamiz. Nimaga? Buni qanroq qo'ysak, ertaga aytyapman-ku, bundan keyin bizdan keyin bu narsa bir fojia bo'lmasin, bo'ladigan bo'lsa bu hammaga zarar. To'ppa-to'g'ri. Biz buni endi Xudo xolisa bir umr shu ish bilan shug'ullanyapmiz, bir umr. Bizni mana biz akalarimiz shug'ullangan, biz shug'ullanyapmiz. Bizdan keyin Xudo xolisa bolalarimiz ham shu bilan shug'ullanadigan bo'lsa, elga chiroyli nima deydi, anaqa qilib berish kerak endi buni. Zo'r qilib, chiroyli sifatli qilib ko'rsatish kerak, yetkazib berish kerak. Xo'p, Iqbol aka, bularni ayting. Batda hozir bittali ekan, men bir xilgi joylar ko'rdimki, hali ikkita yonma-yon zich qilib yopishtirishdi. Ha. Keyin tagi shotiligi bor. Ha, tagi shotiligi bor. Ular nima farqi bor bundan? Pulida ham nimasi ham farqi? Pulida farqi bor. Buni mana shu kengligiga qarab 20 metr, 10 mana eng uzuni mana 13 metr, 15 metrgacha mana shu tagi bittalik bo'ladi. Ha, undan uzoq uzunlashib 15 metr, 16, 25 metrgacha qolgani ikkitalik bo'ladi. Shotilik deb aytamiz uni. Shotilik ashuni bezustun bo'lgani uchun tagini qo'shsaroq qilamizda, qo'shxori qilib. Ha, ya'ni o'rtasi, ya'ni qorin qo'yib yubormaydi o'shanda. Ha, firma tashlab yubormasin, o'zini o'zi ko'tarish uchun tagidan shotilik qilib, shotilik firma deyiladi. Uni aytiladi uy egasiga, sizni joyingiz mana 22 metrmi? Ha, masalan, u bizni chaqirib 150 mingdan degan kvadratini, meniki mana 22 metrlik joy deydigan bo'lsa, biz aytamizda, senikiga ham yakkalik firma bo'lmaydi. Seniki qo'sh firma bo'ladi. Seniki 150 mingdan emas, 200 mingdan bo'ladi aytiladi u odamga. Xo'p, aka, eng arzoni Iqbol aka 150 ming so'mdan boshlab 250 ming so'mga. Shunaqa dedingiz. Xo'p, bu narxlarning ichida nima kiradi aka? Aka, shu biz aytayotgan masalan 1 kvadrat narx ichida firmani tikkalab, rekasini tortib, svarka apparati, bolgarka tosh, elektrod, hammasi nima ketadigan bo'lsa hammasini o'zimiz olib boramiz. Tikkalab, tosh shifrini yopib berguncha, tunukasini yopib berguncha ash pulga qadaladi. O'sh pulga qadaladi. Xo'p. Faqat uyda egasi bizga profnastil ketsa profnastil, shifr kelsa shifr beradi. Alohida. Ha, yo'q, shifr profnastilni o'zlaring olib qilinglar desa, deydigan bo'lsa, unisi 300 mingdan bo'ladi. Bir kvadrati. Xo'p, shifr bilan profnastil yopib berish ichidami yoki kvadratga qo'shiladimi? Buni 10-15 mingga man. Yo'q, ashi 250 mingda, 150 mingda, 250 ming ichida. Ichida qilib berasiz. Ha, ichida qilib beramiz. Договорga qarab qilib beradi. Xo'p. Bu narxlar O'zbekiston bo'yichami yo'q, faqat vodiy ichimi aka? Yo'q, O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekistonning qaysi hududidan telefon qilishsa, Xudo xolasa borib xizmatini qilib kelyapmiz. Mana Samarqand, Qashqadaryo, Kitob, Surxondaryo, Navoiy, Xorazmlargacha borib qilib kelyapmiz hozir mana shu ishlarni. Zo'r gap. Xo'p, aka, buni ayting, Iqbol aka, oldindan qancha to'lov qilish kerak sizlarga? Biz borib agar uyda egasi bilan kelishib qoladigan bo'lsak, bizga oldindan ma'lum miqdorda o'zimiz haligi nima deydi, ish boshlashga ma'lum miqdorda baribir insonga kafolati bo'ladi-ku, daveriya bo'lish uchun masalan oldindan ozroq pul bersa, keyin temir mahsulotlarimiz ustalarimizdan borgandan keyin bizga hech bo'lmasa oldindan 50% pulini berish kerak. Chunki materiallarni hammasini naqd pulga olamizda. Bu o'zimizni yana kelishgan holda bo'laveradi. Xolasa prisena orqali qilsa ham bo'laveradi bizga pulini. Xudo xolasa. Pul o'tkazish yo'li bilan qilaveramiz bu narsani. Faqat naqd pulga emas. Xo'p, eng asosiysi buni taxta tomam o'ziga yarasha, bu taxta tomini yomonlash bu. Bu konteyner tomam o'ziga yarasha bo'ladi. Konteyner mahsuloti aytganimizda, ya'ni suvga chidamli bo'ladi. Konteyner o'zi bilasizlar, dengiz shuni hisobiga. Yana bitta savol bor. Taxta tomida birozgina vaqt ko'proq ketadi. Bu tomimiz tez bitadi. Hozir mana shu joyimiz necha kunda tayyor qiladi shu holatga kelguncha? Shu hozir Xudo xolasa boshlaganimizga 15 kunda oshdi, 16-17 kun bo'lib qoldi. Ha, ancha-muncha yomg'ir yoqqani uchun sal cho'zilib qoldi. Bo'lmasa 15 kunda bitiradi shu narsa. Ha, ya'ni yomg'irga, havoga ham qarab. Ha, ob-havoga qarab, kunning qisqaligiga. Aka, 15 kun shu yerda ishlaladimi? 15 kun shu yerda ishladik. Ha, shu yerda qolib ishladik. Vaqt tomonlama ekonom qiladi. Ha, imkon qadar bizni nimamizdan olisda bo'lsa, qarshi hududlarga borgan bo'lsak, Bizga joy qilib berish kerak. Chiroq qilib, agar yo'q kelishamiz desa, uyda tayyorlab olib keling desa, uyda tayyorlab olib boramiz bu firmalarda. Yo'q, shu o'zimiz joyimizda chiroq taxlab berilsa, o'zimiz joyda taxlab beramiz. Bizga joylar chiroq qilib bersa, ana shu yerda yotib shu xizmatni tugatib kelamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Do'stlar, menimcha Iqbol aka hamma yo'lda aytdi. Siz o'ylagan savolni yoki javobni bermagan bo'lsak, pastda Iqbol akani nomerlarini qoldirdik, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Eng asosiysi, shunaqa foydali videoni o'tkazmaslik uchun Foyda uzga obuna bo'lsalar ham to'liq ma'lumot berishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Iqbol aka, e'tibor uchun rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p.